qildilaringda xafa bo'lmang-ku. Viz, farg'ona nimalarga kim chiqardi shuni internetga mana? Biz chiqardik. Haqqim yo'q-ku. Men sizga yordam berish uchun chiqardim, aka. Nimaga bunaqa qilib O'zbekistonni sharmanda qilyapti? Bu sharmanda emas, aka. Bu sharmanda emas. Uy bo'lmasa ham davlat sizga pensiya bermaydi, bilib oling. Men xalq oldida va'da beruvdim-da. Qiling shu. Sizga yordam beraman deb. Prokuraturaga murojaat qildim, qila olmadilar. Nimaga ham bordim? Uyimizni buzib, o'sha uyimizni qabriston qilib qo'ygan. Ko'chada yurishingiz bu yaxshi emas-da, to'g'rimi? Amaki? Amaki? Rostdan ham sizga yordam kerakmi axi? Yo, farzand bo'lib turibdi, otasi mana shu ahvolda ko'chada yursa, uyalib ham qolmaydimi? Ashina bor, lekin mungi o'tirib o'xshab o'tirib olib, bozorda og'zida o'tirib olib, tilamchilik qilib, men yetimman, bola chaqam yo'q, deyma. Bola chaqasi hammasi uchun ishlab pul topadiganlar ekan. Biz eshitganmiz uni. Qayerda tursin? Gasinsa Farg'ona, gasinsa Osiyo, bittasi yozishida turmaydi-ku? To'g'ri. Lekin o'sha yerga turishga qurbi yetadigan cho'ntagida puli bor odamda. Mana opasi ham bor ekan, opasini ham ikkala ayog'i bor ekan, nogiron. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda Mehr daryo musulmonlar. Mehr loyihasini davom ettirish maqsadida bitta o'sha nogiron odamga yordam berib, uni pensiyasini to'rlab beramiz deb va'da beruvdik. Hozir xuddi o'sha narsa uchun biz uni oldiga ketyapmiz. Xudo xolasa, albatta qo'limizdan kelguncha unga yordam qo'lini cho'zmoqchimiz. Ketdik. Amaki, o'tgan safar yoningizga kelgandik-da biz. Yoningizga kelib, xola-xorizdan so'ragandik, xabaringiz bo'lsa, o'sha oshpoch nima qilib? Pensiyam yo'q, pensiyaga chiqmaganman degandingiz nogironlik bo'yicha. O'g'illarim Rossiyada degandingiz, agar adashmasam. Bu hozir shu ishni qildilaringda xafa bo'lmang-ku. Viz, Farg'ona nimalarga kim chiqardi shuni internetga mana? Biz chiqardik. Nimaga? Haqqim yo'q-ku. Men sizga yordam berish uchun chiqardim, amaki. Bu bilasizmi, o'sha viz xorij mamlakatlargacha bordi bu. Ha, ha, albatta. Ha? Albatta. Nimaga bunaqa qilib O'zbekistonni sharmanda qilyapti? Bu sharmanda emas, amaki. Bu sharmanda emas. Bu Mehr daryo insonlar mana shunaqa odamlarga yordam berishi uchun, ko'chada tilamchilik qilib yurmasligi uchun bu bizning yangi proyektimiz, Mehr degan. Biz nochor bechora odamlarga yordam berish maqsadida men sizga o'tgan safar xalq oldida va'da beruvdim, sizni pensiyangizni to'g'rilab beraman, qancha rasxod bo'lsa o'zim ko'taraman degandim men, to'g'rimi? Hozir men shu ishni qilish uchun oldingizga keldim. Pensiyangizni to'g'rilab berish uchun kerak bo'lsa joy bilan sizni obespechit qilib berish uchun sizni yoningizga keldim. To'g'rilash bilan, pensiya to'g'rilash bilan. Qanaqa muammoingiz bo'lsa, aka, men hal qilay. Uy bo'lmasa ham davlat sizga pensiya bermaydi, bilib oling. Ha, aka. Uy yo'q. Men kerak bo'lsa sizni uy bilan ham ta'minlayman, kerak bo'lsa. Men xalq oldida va'da beruvdim-da. Qiling shu. Sizga yordam beraman deb. Keling. Hozir ilojingiz bormi? Bo'lmasam boramiz. O'sha dokumentlaringizni xullas doktorlarga nima degandingiz-u, nogironlik bo'yicha doktorlar qog'oz berish kerak degandingiz. Kerak bo'lsa davlatimiz, hozir davlatimiz unaqa odamlarga jim qarab turmaydi-da, albatta har bir odamga yordam beradi. Tushunasizmi? To'xtang. Ha, ha, shunaqa. Prokuraturaga murojaat qildim, qila olmadilar. Nimaga ham bordim? Nimaga bordim? Ali nima deydi? Overgan bordim. Ular aytdiki, biz uy bilan jamlashni nima qilaymiz? O'sha turar joyingizga borib, hokimiyatga murojaat qiling dedilar. Hokimiyatga murojaat qildik, hokimiyat qonunni rasmga oldilar. Hozir siz mani uyim joyim yo'q deyapsiz, mani uyim joyim yo'q deyapsiz, to'g'rimi? Mana uyim yo'q, joyimni ijara etyapman-ku. Davlat bormi? 15 mingdan ijaraga beryapman kuniga. Yo, o'zingizni nomingizda uyingiz joyingiz yo'q ekan, o'g'illaringiz Rossiyada ekan, tushunishim bo'yicha o'tgan safar videoda aytgandingiz-da. Uyimizni buzib, o'sha uyimizni qabriston qilib qo'ygan, boshqa yo'limiz qolmadi bizda. Yo, davlatimiz o'zi mana shunaqa uyi joyi bo'lmagan nogironlarga ham uy beryapti-da, bilasizmi shuni? Yo, bilyaptim, beryapti. Ham boshiga borganimda aytganki, o'sha yashagan joyingiz, turar joyingiz, o'sha qabriston bo'lgan joylarda endi bizni hozir hech kim tanimaydi-ku. Bizni qabriston qilgan o'sha mahalla komitetlar ilgari raislar barisi o'tib ketganlar bor. Yo'q, bu yangilar qo'rqqanda spravka yozib bermayapti. Yo'q, hozir bizning maqsadimiz prosta mana shunaqa ko'chada yurishingiz bu yaxshi emas-da, to'g'rimi? Amaki? Amaki? Rostdan ham sizga yordam kerakmi axir? Rostdan ham yordam kerakmi deyman? Yo'q, hozir o'zingizga aytyapman-da. Yordam kerakmi rostdan ham? Kim kimlar bilan gaplashib yuradi?
O'g'illaringizdan xabar yo'qmi hali ham? O'g'illaringizdan xabar yo'qmi? Telefon ham qilishmadimi? Men nomerimni bilmaydilar. Eski nomerimni biladi. Endi u eski nomer sinkan talab kuyib ketgan. Yo'q, farzand bo'lib turibdi. Otasi mana shu ahvolda ko'chada yursa, uyalib ham qolmaydimi? Yo, endi o'g'lim bitta gapni gapiraymi? Men xudoning oldida to'g'ri gapni gapiraman. Men birinchi xotinim o'tib ketganda, ikkinchi xotin olganimda o'zini o'gay balalari, baribir bala bo'lsa ham, bolaligidan munchaligidan men katta qildim o'shalarda. Voyaga yetkazganimdan keyin onasi bilan Rossiyaga ketib, yo'q bo'lib shu bilan qaytib kelmadi. Uylarni sotib, hamma joyni sotib ketdi. Chunki O'zbekiston degan buyuk davlatda hamma mazza qilib yashash kerak, tushunasizmi? Ha. Shu qatorda siz ham, hamma.